Assalomu alaykum, Penoblok O'zbekiston kanali obunachilari. Do'stlar, 2025-yil 19-sentyabr holatida penoblok narxlari bilan tanishtirib o'taman. Adreslari, narxlari, qurigan tayyorlari soni bilan tanishtirib o'taman. Xullas, adresimiz Qashqadaryo Muborak tumanida 13 ming so'm joyida yuklab beramiz. Sifati o'ta zo'r holatda, ovoziga baho berib o'tamiz. Hozirgi kunda 4 mingta, 5 mingta qurigan tayyor bor. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib zakaz beraverasizlar. 13 ming joyida yuklab beryapmiz. Xitoy Hind poroshogiga chiqyapti. Do'stlar, Xitoy poroshogini bir qopi 25 kilolik qop 1 million so'm joyidagi narxi, Hindiston poroshogi 1 million 200 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab dostavka qilib yetkazib beryapmiz. Sifatiga baho berib ketamiz, do'stlar. Kelib ko'rib mana shunday sifatli g'ishtlarni olib ketishlaringiz mumkin. O'ta qattiq holatda, qo'l botadigan g'ishtlardan emas, ovozidan ma'lum sifati. O'ta zo'r holatda ko'rishlaringiz mumkin. Ko'rsatib beramiz pastini. Ovoziga alohida like bosib ketamiz, do'stlar. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna tugmachasini bosib qo'yamiz. Qurigan tayyor penobloklarimiz. Kelasizlar, ko'rasizlar, olib ketasizlar. Shu yerda Qashqadaryo Muborak tumanida penoblok seximizda o'zida penoblokdan uy qurganmiz. Uyni ko'rasizlar, penoblok qanday terilgan, ichki remontlari qanday bo'lgan, nima qilingan, konditsioner, televizorlar qanday qotirilgan, hammasini o'z ko'zlaringiz bilan ko'rib ketasizlar. Vannalar qanday qurilgan penoblokda, hammasini ko'rib ketasizlar. O'ta zo'r holatda. Mana bu tomonda ham qurigan tayyor g'ishtlarimiz bor. Hozir quyoshda unchalik yaxshi ko'rinmayapti. Quyoshga teskari bo'lib ko'rsatamiz. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Adresimiz Qashqadaryo Muborak tumanida 13 ming so'm joyida yuklab berilyapti. Qirralari qo'lni kesadigan darajada qattiq. O'tkir burchakli g'ishtlarimiz. Diagonallari tochni hech qanday muammo qilmaydi. Ustani olib kelib, ko'rsatib, baho berib olaverasizlar. Penoblokni nomer 1 deb qo'rqmasdan aytib bilamiz. Kimda kim mana shu biznesga qiziqsa, penoblok apparatlarini ham O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Yevro qoliplari bilan $900 dostavka, o'rnatish, o'rgatish ichida. Ishlab chiqarish jarayonlari ketyapti. Kimda sexi bo'lib turib, sifatini o'xshata olmayotgan bo'lsa, penoblok ishlab chiqarishni o'rgatish xizmati ham bor. Albatta pullik, kelishamiz narxini. Undan tashqari gips mahsulotlari mana shunday, mana bu g'ishtlarimiz ho'l bo'lishiga qaramasdan o'ta qattiq holatda. Mana shunday sifatli gipslarni ham adreslarini berib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Mana bu ho'l g'isht ovozini ham eshitib ko'ramiz. O'ta zo'r holatda. Ho'l bo'lishiga qaramasdan tinkillab turibdi, do'stlar. Ho'liga ham umuman qo'l botmaydi. Quriganiga общем. Ovozi jaranglab turibdi. Mahsulotni eng zo'rini olib ishlatyapmiz. O'sha zo'r mahsulotni ham umuman ekonom qilinmayapti. Qurigan tayyorini qidirayotganlar uchun, sifatlisini qidirayotganlar uchun. Umuman xira bo'sh g'ishtlardan emas bu g'ishtlar. O'ta zo'r holatda. Tayyor, kelasizlar, ko'rasizlar, olib ketasizlar. Tumbalik, latoylik hammasidan bor. Hozir ko'rsatib o'tamiz ularni ham. Qurigan g'ishtlarimiz deyarli hammasini ko'rsatib o'tdik. 4 mingta, 5 mingta tayyordan bor. Bemalol telefon qilib, kelib olib ketaverasizlar. Qashqadaryo Muborak tumanida 13 ming joyida yuklab beryapmiz. Ana endi tumba latoylari bilan ham tanishtirib o'tamiz. Shunday qarasak, videoda ko'rinayotgan bo'lsa, penoblokdan uyni ko'rishingiz mumkin. Bemalol kelasizlar, ko'rasizlar qanday terilgan, ichki remontlari qanday, konditsionerlari qanday ushlab turibdi, hammasini o'z ko'zlaringiz bilan ko'rib olib ketaverasizlar. Penobloklarimiz yoqsa olasizlar. Mana bu tomonda ishlab chiqarish jarayonlari davom qilyapti. Tumbali g'ishtlarimiz, ha. Ovozga baho beramiz. O'ta zo'r holatda. O'ta zo'r holatda tumbali g'ishtlarimiz. Mana bu yerda mana latoyli g'ishtlarimiz ham tayyor hammasi. Latoyli g'ishtlar, tumbali g'ishtlar. Faqat kelib ko'rib, yoqsa olib ketasizlar g'ishtlarimizni mana. Pastagisini ko'rsatamiz. Mana buni ovoziga alohida like bosamiz, do'stlar. O'ta qattiq. Juda ko'pchilik shunga ishonmay ovoz berilgan deydi. Ovoz berilgan bunga deydi. Bu tabiiy ovoz bu mana. Videoga mikrofonchasiz olinyapti. G'isht qattiq bo'lgandan keyin shunday ovoz chiqar ekan. Gipsni eng yaxshisini olyapmiz. Gipsni eng yaxshisini sotib olib, o'sha yaxshi gipsni ham ekonom qilayotganimiz yo'q. Shuning uchun ham qattiq. Mana molotok bilan urayotgan edi, do'stlar. Bu uchun alohida layk bosib ketsak ham bo'ladi. Xullas do'stlar, sifatli qurigan tayyor penobloklarimiz bor, Xitoy hind poroshloklarimiz bor. Penoblok ishlab chiqaruvchilar uchun telefon qilaverasizlar ekrandagi nomerlarga. Layklarni bosamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib qo'yamiz. 100 mingta bo'lishimizga ham ozgina qoldi. Qo'llab-quvvatlab turamiz do'stlar. Sog' salomat bo'lasizlar keyingi videolargacha. И keyin kommentariyada o'zingiz qiziqtirgan savollar bo'lsa, yozib qoldirasizlar. Qo'ldan kelgancha javob berib o'tib ketamiz do'stlar.